O'zbek davlatchiligi tarixi bir necha ming yilliklarga borib taqaladi. Bu boradagi aniq dalillar mamlakatimiz hududida xarobalari saqlanib qolingan shahar va kentlarga oid manbalardan yaqqol namoyon bo'ladi. Ana shunday qadimiy davlatlardan biri haqida guvohlik beruvchi Axs kent yodgorligidir. Ushbu qadimiy kentdan qolgan xarobalar buyuk tariximizdan so'zlaydi. Axs kent yodgorligi bugungi kunda Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi Shahan qishlog'i hududida Sirdaryoning o'ng sohilida joylashgan. Axs kent eramizdan avvalgi 3-chi asrda tashkil topgan bo'lib, qadimgi Farg'ona davlatining poytaxti, Buyuk Ipak yo'lining asosiy shaharlaridan biri bo'lgan. Tarixiy manbalarda, xususan Boburnomada bu kentning alohida ahamiyati haqida ko'p yozilgan. Qadimdan bu yerda yerosti suv inshooti bo'lgani bois mudofa uchun qulay sanalgan. Shahar ark ichki va tashqi shahardan iborat bo'lgan. Endi mana biz o'sha qadimgi Asket shahrini ilk birinchi shahristonda turibmiz. Bu yerda ochiq osmon ostida muzey tashkil qilinma boshlandi. Bu 8A degan obyekt, ana orqada turgan obyektimiz 8, u muzeyga aylantirilgan. Bu yerda o'sha 8-inchi obyektda topilgan o'sha bundan 1000 yil burun qurilgan yer osti vodoprovodini qishig'ichdan qurilgan arka tunnelga o'xshatib, ichiga turib quvurlardan sopollardan quvurlar qo'ygan, shunda suv oqqan. Ba'zi bu shaharni suv bilan ta'minlash. Shaharni suv bilan ta'minlash. Chunki bu hozirgi xuddi metro uslubida qurilgan. U yerda tagida uylar, o'sha 5 metr chuqurlikda tunnel qilib kovlab turib, uni keyin pishig'ichda arka qilib qoplagan. Keyin uni ichiga quvurlar qo'ygan. Ba'zilarida quvursiz joylari ham bor. Shu 8-inchi obyektda orqamizdagi katta obyektda topilgan o'sha katta mana arkka qarab ketayotgan shoxobchani bitta kichkina shoxobchachasi. Bu tarmog'i bir mahallaga kichiroq bir 5-10 ta uylarga dek ketayotgan shoxobchasi ekanda, tarmog'i ekan. Shuni mana bittasini ochyapmiz. Buni usti ham bekiladi. Bu kichkina mana bu katta obyektda bitta kichkina ikkinchi joyi bo'ladi. Mana bu ikkita, uning orqasida 3-chi, 4-chi, 5-chi shunaqa 10 ta obyektimiz bor. Shu obyektlardan kichirog'i bittasi. Dunyoda shu suv ta'minoti doim xalqda, xalqlarda birinchi o'rinda turgan. Albatta, suv bor joyda hayot bo'lgan. Shaharlarda ham suv ta'minotiga juda katta e'tibor berilgan. Mana tarixdan bilamiz, Rim akveduklari deydi. Uzoq-uzoqlardan maxsus qurilmalarda suv olib kelgan. Suv olib kelib, ichlarini o'sha maxsus quvurlar o'rnatgan, har xil nimalardan toshdan qilib, toshni ustiga yana boshqa narsalarni, haligi sementga o'xshagan narsalarni qilib oqib ketmasin suvlarni olib kelgan Rimga. Endi xuddi bu endi 2000 yil burungi bo'lgan narsalar. Lekin undan kamida bir 900 yil, 800 yil keyin, mana shu 10-chi asrda o'rtalarida bu yerda o'sha butun vodiyni poytaxti Axskent, oldin Farg'ona shahri deyilgan. 9-2 yarimdan boshlab Axskent deb aytala boshlagan manbalarda. Lekin tangallarda ham Farg'ona ham Axskent deb tilga olinadi. To'g'ri 1-chi asrda o'rtasigacha. Shu shahar 400 gektardan oshiq, butun Farg'ona vodiysining poytaxti, katta o'z davrining megapolisi. Aholisi ham 200 ming atrofida, ehtimol sal ko'proq bo'lgan. Chunki 400 gektardan oshiq deyapmiz. Biz ehtimol 450 dir, 500 dir, lekin bizni hisob-kitoblarimizga hozir 400 gektardan oshiqroq bo'lib chiqyapti. Shundan 70 gektardan oshiqrog'i, 76 gektar joy saqlanib qolgan hozir. Shuni ichidagi birinchi shahriston, ikkita shahristoni bor. Shahriston degani ichki shahar degani. Shu qalaga yaqin joyda. Qala lekin buzilib ketgan, Sirdaryo yuvib ketgan, shu vayron bo'lgandan keyin. Ozgina joy qolgan. Shu yerda mana bu o'sha o'z davrida butun aholini suv bilan ta'minlash muammosi ham katta bo'lgan. 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi asrlar bu O'rta Osiyoda shu musulmon renessansini gullab yashnagan davrlari. Bu davrda o'sha arablargacha, ya'ni ilk o'rta asr davrida rivojlanib gurkuragan bizning madaniyatimiz yana qaytadan tiklanib, butun xalifalik hududida bu asosiy markazlardan biriga aylangan joy. Shulardan bittasi shaxs kelib. Biz bilamiz, bu davrda bizning ajdodlarimizdan buyuk odamlar chiqqan.
hammasi o'sha xalifalikning madaniyatini, fanini gullatib dunyoga mashhur qilgan odamlar. Al-Xorazmiy, Ahmad Farg'oniy, Beruniy, Ibn Sino, Zamaxshari bunaqa ko'p juda. Shulardan masalan Ahmad Farg'oniyni Farg'ona vodiysidan ekanligi, qayerdanligi to'g'risida ko'p gaplar bo'lgan. O'z vaqtida bu odamni yubiley qilinganda shu Farg'onada Quvada tug'ilgan deb kimdir yozgan bo'lib ketdi. Bizga qayerda tug'ilishi katta muammo emas. U O'zbekistonlik, o'zbek, o'zbek xalqining ajdodi. Lekin o'sha davrda ham tadqiqotlar shuni hozir ko'rsatyaptiki, bu har bir tug'ilib o'sgan joydan boshqa joyga ketsa, albatta o'sha tug'ilib o'sgan joyining nomini o'ziga qo'shimcha qilib olgan, taxallus qilib olgan. Bizning tadqiqotlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, Ahmad Farg'oniy shu yerda tug'ilgan, shu yerda voyaga yetgan, keyin u yoqqa ketgan. Demoqchimanki, bu odamni butun Yevropa buni asarlarini Injildan keyin ikkinchi asar qilib o'qishgan. Sabab nima? Sabab juda chiroyli yozgan, oddiy odamlar ham tushunaverganda. Shuning uchun Dante ham hatto mashhur Italiya yozuvchisi Dante ham bunga xuddi ilohiga sig'ingandek sig'inganman deb aytgan. Chunki u butun asarlarini koinot to'g'risida yozganda shu asardan, shu Ahmad Farg'oniydan o'rgangan. Shuning uchun bu yerda shunday odamlar Ahmad Farg'oniydek odamlar o'rnib o'sgan ekan. Demak, bu yerda o'sha hisob-kitob, algebra, matematika juda yaxshi bilishgan. Shuning uchun 400-500 gektarlik shaharning tagidan butun vodoprovod sistemasini qurish uchun bu arxitektorlar, quruvchilar, irrigatorlar buni oldindan hisob-kitobini qilganda, har bir santimetr hisob-kitob bo'lish kerak, millimetr hatto. Chunki birdaniga yerda tagida 5 metr chuqurlikda tunnellar qazilganda, bu yoqdan u yoqdan qaziladi. Har biri to'g'ri chiqish kerak. Agar 1 santimetr, yarim santimetr qiyshaysa, bir 100-200 metrga borganda 1 metr narqa ketib qoladi. Demak, shunday olimlarni tashabbus. Albatta, albatta. U Ahmad Farg'oniylarning vatani shularni hammasini hisob-kitob qilgan. Bundan tashqari o'sha ularga tegishli bo'lgan bir qana qo'llanma chiqayotgan joy. Yo, endi u naqa mana men sizga yana aytaman, butun bir tomondan mana musulmonchilik tarqab butun dunyoda shu islom dunyosida musulmon renessansini biz osmonlarga ko'taramiz. Ikkinchi tomondan arablar forslar bilan birga bizga kelganda juda qatti janglar, urtopalonlar bo'lgan. Shunda albatta mana arab sarkardasi Qutay mana gapi bor. U shunda buyruq berganki, har bir joyga borib jang jadallar bo'lganda qo'lga tushsa, o'sha yerda bironta hujjatni qoldirmay hammasini o'tga yoqqan. Buni biz tasdiqlangan arxeologiyada ko'rib turibmiz. Mana Samarqanddan yaqinroq joyda Kofir qalada bir necha minglab nimalar muhrlar chiqdi. Hammasi hujjatni muhri, hujjat yonib ketgan muhr qolgan. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun maxsus buyruq asosida butun manbalar ham kuydirilgan. Shuning uchun biz ko'proq arxeologiyaga suyanamiz. Chunki arxeologiya bu butun mana bu topilayotgan manba hammasi yer ostidagi arxiv. Har bir sopol bir narsa aytadi. Tushunyapsizmi? Bu yoziqlarishdagi yoziqlar. Endi ular ham gapiradi agar mabodo topilib qolsa. Masalan, nimalarda sirli sopol idishlarda yozuvlar bor. Ular albatta endi katta narsani bermaydi, lekin o'sha davrda qanaqa nima asosiy nima bo'lgan hadislardan ba'zi bir nima jumlalar bor, yo bo'lmasa mashhur o'sha odamlarni nimalari aytilgan gaplari bor, qisqa-qisqa shular yoziladi. O sirli sopol idishlarda. Endi qarang, bu yerdagi olib borilgan ishlarni aytmoqchimanda. Mana shu quvurni, suv quvurini bir tormog'i ochilyapti hozir. Mana shu yo'l to'liq ochib boriladimi? Keyin o'sha holati tiklanadimi? Qandaydir Yo'q, u tiklanmaydi. Bizda arxeologiyada keyin butun mana jahon moddiy madaniy merosini talabi bo'yicha ham UNESCO bo'yicha hech qachon yer ostidan kavlab yo topilgan narsani tiklamaslik kerak deydi. To'liq. Agar mabodo uni saqlash uchun tiklash kerak bo'lsa, tiklangan joy bilan eski narsa ajrab turish kerak deydi. Chunki hozirgi zamon odami biz nima qildik-ku, u ajdodlarimiz nima qilgan ko'rintirish kerak deydi. Farqi bilinib turish kerak. Shuning uchun ham bizda UNESCO'ning talabi bo'yicha ba'zi joylarda mana Samarqandda, Shahrisabzda ba'zi bir tanbihlar bo'ldi. Ular haq. Chunki biz o'sha yerlarni ta'mirlaganimizda bizi odamlar, quruvchilarimiz ba'zi bir qonun qoidalarini buzgan hozir. Mana Yevropada men juda ko'p borganman, Italiyada hatto toshdan qurilgan narsa buzilib ketsa ham toshni qaytadan qo'ysa, bu yangi tosh ko'rinib turadi, alohida bo'lib turadi. Uni rangiga o'xshatmaydi. Bu vaqt ochiroq bo'lib turadi, u qororoq bo'lib turadi. Chunki mana bu yangi qilingan, bu eski qilingan deydi. Demak, sizlar tomonidan ochilayotgan bu g'ishlar ma'lum darajada ko'rinib turadi, ochiq. U albatta mashinada turadi.
Şu kandı biz açsak şundayı tutar. Eğer bazı cahaya çüşüp etken bası o şehrin de yamap koyuluşu mümkün. Lekin o şehr acırap duruşu gerek. Siz Kohna Kentin mana şu kısmında izlenişler olup oluyken ikense arheolog sıfatı da. Bizi kızıktırırken narsa bu yerde nimeler çıktı ki yenge payıda bu yerde neçin yıldan beri tadqiqot olib boryapsiz mana shunaqa arxeologik izlanish. Axskent arxeologiya yodigorligini sharqiy qismi, ya'ni Rabot shahardan tashqari qism bu hudud 2019-yilda olib borayotgan tadqiqotlar davomida bu hududda pishig'ishli inshootni bir qismi ochilib qoldi, topilib qoldi. Bu mana shu yerda ilgari bog' bo'lgan, bog' egasi bu yerga ozgina yer ishlov ishlarini olib borganda bir qismi shakka qism pishig'ishli imorat ochilib qoldi. Shundan keyin bir kun xatriyatni bu yoqqa tashladik. O'zim boshligimda bu yerda Abdulham Tanirbayev domla nazoratida ishni olib bordik va pishig'ishdan qurilgan pollari ham, devorlari ham butun deyarli kirish eshiklari, tokchalari butun hammasi bir ajoyib saqlangan inshootni ochishga muvaffaq bo'ldik birinchisini. Bu inshoot qanday uymi yoki nima? Bu inshoot uy deydigan bo'lsak, buni bazı bir talablar nimalari ko'rinishi uyga o'xshamadi. Faqat uyi tagidagi yer to'la. Oziq-ovqat saqlash ombori. Hammamizni masalan uyimizda ham hozirgacha ham bu an'ana bor. Shu yer osti masalan uyi tagidagi pollari ham hamma yer chiroyli bo'lgan oziq-ovqat saqlash ombori bo'lgan degan ilmiy xulosaga keldik. Endi buni ichi tuproq bilan to'lgan, tepadagi inshoot, sinchli inshoot buzilib pastga tushgan. Demak, u baland imorat. Baland imorat bo'lgan. 9-12 asrlarda mana shu Axskentning hududi shahar miqyosi talabiga javob beradigan hudud 400 gektar. Devordan tashqari 400 gektar atrof bemalol shahar talabiga javob bergan. Aholi zich yashagan. Mana shu hududlarda o'ziga to'q oilalar yashagan. Mana shu o'ziga to'q oilalar qavatli uylarni qila olgan. Sinchli, tepasi sinchli, pastli pishig'ishdan juda ham chiroyli qilib, ham bu pishig'ish fundament vazifasini o'tagan, ham keyinchalik oziq-ovqat saqlash ombori vazifasini ham o'tagan. Hozir omborda o'zi saqlangan faqat. Hozir omborda o'zi saqlangan. Mana devorlari juda ham yaxshi va devorlari mana shunday pishig'ishlardan qilinganki, bu pishig'ish mana o'lchami shu 31 ga 17, 30 ga 16 yarim Qorohonlilar davri o'lchamidagi g'ishlar, qalinligi 3.5. Endi bu 11-12 asrlar davri g'ishi. Va bunaqa g'ishlarni yana qurilishda alohida bezak uchun ham o'zlari maxsus kesilgan g'ishlar ham bor. Buni mana o'shani ichki devorni qarasangiz, gulli qilib g'ishlarni terishgan va bu gulli g'ishlar mana shunaqa maxsus kesilgan g'ishlar bilan bitirilgan. Pol qismi juda ham ajoyib saqlangan. Hozirgi biz masalan pishig'ishlarni shunaqa mohirona tergan, orasida bir ochiq yoki siljiq bir-birini haligi yarimta sunda oddiy g'ishlardan qilinmagan. Demak, o'ziga to'q yaxshi xonada. Taxta ishlatilmagan pastda. Yo'q, umuman taxta ishlatilmagan, faqat g'ish, pishig'ish. Pishig'ish birinchidan nam zakka oladi, oldini oladi. Ikkinchidan bu qurilishga anchagina bab sifat beradi. Keyin bu chirish masalasi, bu umuman chirimaydi. Demak, mana bu katta bir o'lchamdagi g'ishlar bu faqat pol bu devor uchun. Devor uchun. Pol uchun ana u yerda turibdi, ana borib ko'rsak bo'ladi. Bu yondagi devorlar uchun chiroyli qilib chokini bosib, haqiqiy mohirona bir qurilish andazasini bo'yicha qilishgan. Mana bu endi g'ishlarimiz, mana bu katta g'ishimiz haqiqiy mana qalinligi ham boshqacha, hamda buni mana solishtirib kengligi ham, eni ham boshqacha. Bu pol uchun ishlatilgan. Demak, polga shunchalik ikki qator ma'muriyat terilgan va siljimaslik uchun birinchi yana bir qator ma'muriyat terilganda keyin yana shunday terib ketilavergan. Endi bu qandaydir oradan mana hozir deyarli 1000 yil o'tyapti va buni tepasi so'nggi 50-60 yil mobaynida uzluksiz dehqonchilik qilingan. Buni tepasi xuddi mahindi bog'dagi xurmalar bo'lardi. Paxtalar ekilgan o'z vaqtida. Lekin mana shunday jarayonlarga ham chidab hozirgacha yetib kelgan. Endi qarang, buni ustini mana xuddi parnikka o'xshab, issiqxonaga o'xshab yopib qo'yibsizlar-da. Yopib qo'ydik. Ochib tursa bo'lmasmi? Endi ko'ryapsiz, hozir atrof chekkadan relyefi pasaygan bu yerda. Suvlar oqib kelishi mumkin, yog'ingarchilik, har xil tabiiy ofatlardan saqlash uchun buni o'rab, mana shunday qo'l bola qilib
hozircha birinchi etapda o'rab qo'yishga qaror qildik. Sababi ochiq tursa birinchidan ob-havo ta'siri. Ikkinchidan mana bu yerdan suvlar, boshqalar kirib, buni yemiradi, buzilib-buzilib boraveradi nurab. Shuning uchun bu yil mana katta hududini, mana shu katta hududini o'rab berishga, tepasini yopib berishga loyiha qilindi. Shuning uchun vaqtincha Axsikent shu madaniy meros obyektini muhofaza qilish direksiyasi mana shunday qilib hozircha muhofaza qilib turibmiz. Juda ham yaxshi. Endi hozir mana shu poy devorni nimasi o'lchami, balandligi qancha? Bir odam sig'adigan bo'lganmi o'sha paytda? Menga pastroq ko'rindi nazarimda. Hozir bu yerda biz tuproq tashab past qismini ko'rib qo'yganmiz. Gidete bir 50 santimetr atrofida tuproq bilan ko'milgan. Tepasi odam mana shu odam bosh tegmaydigan darajada yursa bo'ladigan bo'lgan. Yursa bo'ladigan bo'lgan va tepasiga ikkinchi qavatli sinchdan uy qilingan. Bu kirish eshiklarini kengligi, masalan, shu joyini bemalol odam bo'yi bo'lganligidan dalolat beradi. Agarda odam bo'yidan past bo'lib enka yurganda kirish eshigi ham shunga qarasa kichkina bo'lar edi. Ha. Keyin tokchalar atrofidagi mana tokchalarni ko'rdik. Bitta, ikkita bu yoqda tokcha. Endi bu tomonda devor yaxshi saqlanmadi, bu tomonda yana qanday tokchalar bo'lishi mumkin? Bu tokchalarda masalan shisha idishlarda nimalarni saqlagan? Masalan, biz ham hozir xalqaro ichimliklar boshqalar saqlaymiz. Shunda saqlagan bo'lishi mumkin. Endi buni mana sharqiy tomonida xuddi shundaqa ikkinchisini topdik. Endi ikkinchisi bo'yi anchagina baland devorlar saqlangan, chuqurroq. Keyin tokchalari 3ta yaxshi arkasimon qurilgan tokchalari bilan topildi. Davriylik jihatdan bir xil. Bir xil, bir xil qo'shni yoki bitta kattagina bir boy xonadonni 2ta uy bo'lgan bo'lsa, shuni podvali bo'lgan. Oziq-ovqat saqlaydi. Bu shahardan tashqarida robot deyapsizlar, to'g'rimi? Lekin boylar odatda shahar markazida yashashmaganmi qadim? To'g'ri. Mana ilgari Axsikent masalan tashkil topmada 9-10 asr, 11 asrlarning yarmigacha ham boylar masalan shaharda ichiga intilgan. Savdoni egallashga harakat qilgan, boshqa-boshqa umuman karvonlarni kutib olish boshqa, shularni olishga intilgan. Lekin hunarmandlar ko'payib shaharda ichida masalan zichlik ko'paygandan keyin boy odamlar sekin-sekin mana bu 11-12 asrlarda asosan robot tomonlarga salqin, shovqin pastroq tomonlarga chiqqan va mana shu joylarga 2 etajli qilib uylarni qilgan. Bu hududda bunaqa joy mana shunda topiladigan uylar yana bor. Mana shu hududda, aynan shu hududda bo'lish kerak, ha. Umuman bog'da bu tomondan desim yoki bu tomondan kavlasak chiqadi. Chunki bitta ikkita bilan cheklanib qolmaydi. Bu yerda aholi tashqarida ham zich yashagan. Va buni kelgusi tadqiqotlarda mana shunday nimalarni aniqlashga harakat qilinyapti. Qarang, muhofazaga olingan chegara tortilgan joydan tashqari yana izlanishlar olib boryapti. Demak, yana hali izlanishlar olib boryapti. Nimasi ko'payar ekanda hududi izlanishlar bosh kerak bo'lgan joy demoqchiman. Hozirgi kunda Axsikentning himoya hududi bilan hisoblaganda maydoni 70 gektar. Ikkala uyni ham, imoratni ham 2 qavatli dedingiz. 2 qavatli ekanligini qayerdan bildingiz? Ikki qavatli ekanligida shunday bildikki, qoraxonlar davrida asosan uylar sinchli bo'lgan. Bu pastida pishig'ishli, bu yashash uchun mo'ljallangan emas. Demak, buni ustida albatta sinchli ikkinchi qavat uyi bo'lgan va sinchli bo'lgan uylarni tepasi saqlanmagan. Agarda pishig'ish yoki bloklar xom g'ishlardan qilingan bo'lsa, qandaydir qurilish ashyolari bu yerda saqlanib qolardi tepasida. Shahar qismida ham juda ko'p mana qurilishlarimizni ko'rsangiz, sinchlar mana chiriydi, yog'ochlar qulab tushgan, yog'och chirib ketadi va rekta g'ishlar qoladi. Asos qismidagi pishiq g'ishlar saqlanib qolgan xolos bu yerda. Endi ancha vaqt o'tgan, birinchi o'rinda bizda loy, paxsa, mana shunaqa keyin yog'och qurilmalar orqali qurilganligi uchun saqlanishi uncha uzoq muddatga bormagan. Keyin mana bunday yer osti yerto'lalari oziq-ovqat saqlash uchun yerto'lalar shaharni bir ikki qismida ham chiqqan. Lekin ular juda ham tor. To'rtburchak kichkinagina, uni vaqt ochiq osmon muzey bo'lganda ochib qo'yiladi. Tor u oziq-ovqat ham haligi sovutgich ichkariga kirsangiz, masalan biz o'shanda 50 gradus va 40 gradusda ishlaganingiz ham kirsangiz ichkari sovuq, muzdek. Endi u qishda issiq bo'ladi unaqa joylar. Hali tashqariga nisbatan issiq bo'ladi. Shunaqa bir muhandislik nimalaridan foydalanib qurishgan bular. Bu aniq ikkinchi etaji bor. Shuning uchun buni mana hajmi katta. Birinchidan uzunligi uy, bitta xonani hajmida. Buni tepasiga albatta sinchli qilib ikkinchi etajini qurishgan va podvalda oziq-ovqat saqlashgan. Oziq-ovqat bilasiz, hamma yerda ham suv, oziq-ovqat strategik ahamiyatga ega. Buni sir saqlashgan. Balki bu yerda podval borligini boshqa yerdan kelgan odam umuman bilmagandir.
yoki ehtiyoji yuzasidan mana shu qurilmalarni amalga oshirgan. Lekin oddiy odam bunday qurilish qila olmagan. Qarang, g'ishlar shu qadar puxta, shu qadar nima deydi, sifatli bo'lgan o'sha davrda qarang. Bo'lgan. Endi mana shunda uyni tomi ham boshqacha bo'lgandir deb o'ylaymanda. Endi buzilish darajasida qandaydir uni ham bir qoldiqlari saqlanib qolmaganmi? O'shani bir tasavvur qilishingiz mumkinmi? Shahar ichidagi tadqiqotlarimizda tom qismiga o'sha qandaydir bo'yraga o'xshagan, keyin qamishga o'xshagan nimalarni qo'shib, xuddi bizdagidek tomini bekitgan bular ham loy bosib. Lekin ularni endi mana bu yog'ingarchilik nuqtai nazaridan qandaydir muhofazalagan bo'lishi mumkin. Lekin u davrga oid birorta sinchli bino butun saqlanib qolmagan. Endi qandaydir holatda bularni yog'ingarchilikdan yo tomini bekitish masalasida buni boshqa bir yerlardan topilgan butun inshootlarga solishtirib aniqlash mumkin xolos. Lekin bu yerda haqiqiy mahinda bo'lgan degan bir topilmani men ayta olmayman. Topilmagan u. Faqat yer ostidagi mana bu nimalar bo'lgan. Buni usti albatta siz bilan biz aytganda taxta bilan nima bilan bekitib, keyin tepasini yuradigan holat qilib ishlab berilgan bunga. Endi qarangki, o'sha poydevorni o'zida, demak, pastda uyning tagida yana bir xonalar bo'lgan va ravoqlarni ishlatilganini qarang. Me'morchiligida, ha, to'g'ri. Bir yechim bor-da. Endi bir narsaga e'tibor berish kerak. Arablar bosqindan keyin har xil me'morchilikda arab madaniyatini ko'zga tashlanadi. Masalan, minoralar qurish, gumbazlar qurish, bu masjidlarda, mana madrasalarda, boshqa-boshqa mana bu o'sha janubiy hududlardan kirib kelgan qurilish an'analari. Bu yerdagi shu tokchasida saqlanmagan, nariga mana ikkinchi qurilish o'sha yerto'la qismidagida tokchalari arkali. Juda chiroyli qilib, o'ziga xos bezak berib qilingan. Keyin qaradim, dumaloq shaklda. Dumaloq, ha. Ikkitasi butun saqlangan, bittasi buzilib ketgan. Ko'pchilik aytdi, bu qaysidir xonaga o'tish joyi bo'lish kerak degan nimani. Lekin uchinchi mana buzilgan tokchani yaxshilab ko'rganimizda unaqa emas ekan, devorni o'sha qalinligi yo boshqasidan kelib chiqib, bu tokcha vazifasini o'tagan ekan degan xulosaga kelindi. Endi bu tomonni mana ko'rib turib, chuqurligini shular bilan, shu uribim bilan baravar qilib kavladik, lekin u yo'lak emas. Shu oddiygina shu yerto'lani chiroyli qilib tokchalari bilan o'ziga xos bezak berib qurgan. Kirish chiqish joylari aniq lekin bular. Kirish aniq, zina bilan kirish aniq. Zinalarni xuddi shunday qilganki, pishig'ish, pishig'ishni yoniga mana yerga yog'och qo'ygan ekan. Mana shu yerda ozgina yog'och chirindisidan namuna olindi. Demak, bu archami nimadir, shunaqa chiroyli qilib qo'yilganki, haligi g'ishga bostirib qo'yilganligi uchun g'ish siljib ketmagan. Mana shunday qildi. Bunda ham xuddi shunday bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi o'ziga xos qandaydir ochiladigan birorta daraxtdan eshik ham qilgan bo'lishi mumkin bular. Lekin ular saqlanmagan. Endi qarang, shular hammasi o'sha davrda hunarmandchilik, me'morchilik, rivojlanganligini ko'rsatyapti, to'g'rimi? Endi Axsikent Buyuk Ipak yo'lidagi shahar bo'lgan. Buni bu joyda hunarmandchilikni turli sohalarda rivojlangan. Qolaversa, me'morchilik o'ziga xos holatda bu yerda qurilishlar. Oddiy aholining uyi mana ikki etaj. Ko'ryapsiz, mana suv olib keladigan sistemalar yuqori muhandislik asosida qurilgan. Suvlarni masalan shahardan robotga, robotdan yana boshqa tomonga ab o'tish uchun maxsus qonun qoidalardan foydalanganligi bu yerda ilmli odamlar ham ko'p bo'lganligidan dalolat beradi va shaharni gullab yashnashi uchun ular xizmat qilgan har tomonlama. Mana sopol idishlari, sirli sopol idishlarini ko'rsangiz, Axsikentda o'ziga xos maktabi yaratilgan sirli. Va shunaqa chiroyli sirli sopollar bor, ular hozir ham tovlanadi. Va uning ichiga shunaqa yozuvli sopollar bor, hikmatli so'zlar yozilgan 10 dan ortiq sopollar topilganki, bu ularni san'atni nihoyat darajada bir yuqori darajaga olib chiqqan, qadrlaganligi, yuqori daraja olib chiqqanligini biz ko'rib o'tishimiz mumkin. Endi mana shu ko'lamdagi ishni siz necha kunda bajarib shu yuzaga olib chiqdingiz? Xo'p, bu 2019-yili bizda iyun oylarida 15-iyullardami bizga mana shunday ma'lum bo'ldi. Keyin hozir bu yog'i 20 oktyabr boshigacha qildik. 5 oy, 6 oy davomida ishladik. Davomida ko'rindi bu narsa. Ko'rindi. Sekin-sekin ochib oldiniga mana yerdi, keyin kengaytirib yonidan chiqib qolardi, yana davom ettirdik. Keyin u tomonga keldi. Endi bu juda ham igna bilan quduq qazish, bitta devorni, bitta g'ishit, masalan, u yiqilib yotgan bo'lsa ham, tartibsiz bo'lsa ham uni
olib lapatka bilan yo bilmadim narsa bilan urib olib tashlab yubormaydi-da. Uni sekin o'zimizni shu maxsus metodika uslubimiz asosida kavlab ochmasak, mana oddigina mana shu yerda ham g'ish turibdi, ikki qator ko'rdingiz-a. Ashu g'ish ham, ashu ham qayerga ketgan yo'lak hali turibdi. Uni davomini ochishimiz kerak. Mana qo'pollik bilan olmaydi, ha. Keyin mana bu tepa turgan joyini mana uni urvinagacha tushsak, yana bir yangilik chiqish mumkin. Bu ham o'ziga vaqt talab qiladi. Hozir bu yerdagi mana shu usti yopilgan joydagi ishingiz yakunlandimi yoki davom etyaptimi? Yo'q, buni davom ettirish kerak. Birinchidan buni mana ana bu aytgan g'ishimizni qayerga boryapti, nima qanday holat uni aniqlashimiz kerak. Mana bu mana bu janubiy qismdagi joyimizda mana baland nisbatan baland turgan joyda biz pastga tushirishimiz kerak. Chunki mana unga qo'shimcha obyekt topish kerak, aniqlash kerak. Mana shu ishlarni amalga oshirib, keyin bu yerni ustini yopib turish kerak birinchi bo'lib. Va kelajakda mana shu innovatsion institut bilan ham bir shartnoma qila olsak, Milliy arxeologiya markazi, georadar degan katta bizda bir apparat bor. Shu georadar orqali mana shu yerda bir yerni razvedka qilinsa, mana shunaqa qattiq jism bilan qurilgan, zichligi qattiq bo'lgan yerlarni u aniqlab bera oladi. 70 santimetrgacha, 1 metrgacha bo'lgan. Unda bizni ishimiz osonlashadi. Uni tepadan olinadi. Olib, o'sha kartasi bo'ladi va u kartaga qarab turib biz uni yonidan tez-tez topishimiz mumkin. Buni chet davlatda foydalanishyapti. Bundan vaqtdan yutishadi birinchidan. Ikkinchidan, men aytganda 5-4 oy vaqt ketmaydi-da. Uni joyi aniq, faqat uni ehtiyotkorlik bilan ochilsa bo'ldi. Mana shunaqa yangiliklari bor arxeologiyada. Endi shuncha ma'lumotni berdingiz, mana shu yerdagi kichkina robot haqida, ikkita hovli haqida, lekin men ana shu joyni tasavvur qilyapman. Juda gullagan, rivojlangan bir shahar bo'lgan, katta degan xulosaga boryapman. Bu yerda, demak, xalq farovonligi uchun ham sharoit yaratilgan. Yaratilgan. Endi shaharni obodonchiligi hamma narsada birinchi masalani hal qilib beradi. Shaharni obodonchiligi bu xalqni madaniyatidan kelib chiqadi-da. Biz shu yerlarni qaziganimizda qarang, alohida chiqindilar uchun uylarida juda chuqur maxsus joylarni qazishgan. Birini xo'jalik yamasi deymiz, birini masalan badrab deymiz, uni hojatxonasi vazifasini. Yana biri chiqindi suvlarini masalan idish yuvsa boshqa bo'lsa, u alohida tushgan. Ko'chaga yuviladigan suvlar alohida, ha, alohida joyga chiqqan, uni aralashtirishmagan. Demak, bu qonun qoidalar asosida masalan rioya qilishgan. Undan tashqari shaharni birorta joyiga bir musor olib chiqish bo'lmagan. Biz masalan 14 metr chuqurlikdagi o'sha yamalarni ko'ramiz. Nima uchun 14 metr qolgan? Chunki uni o'zi zich yashagan, yilda almashtirib bo'lmagan, yangilab bo'lmagan, ana shu joyini kerak bo'lsa 50 yildan oshib 100 yilgacha foydalanganda. Shunaqa holat. Endi bu mana arab manbalarida, arab muarrixlarining yozma manbalarida uchraydi. Axsikent Farg'ona shaharlarining onasidir. Axsikent. Demak, o'zini qandaydir xislati borki, shunday baho olgan. U kengligi, u sharoit yaratishi, u karvonsaroylarning tozaligi, u hammomlarning borligi, u jamoatchilik masjid madrasalarini juda ham yaxshi xizmat qilganligi, savdo muomalalarida ortiqcha masalan xatoliklar bo'lmagan, hammasi hisob-kitob, boshqaruvchilari odil bo'lgan. Shuning uchun ham bu shaharga odam intilgan. Ham yashashga, ham savdoga, ham shu yerda hunarmandchilik mahsulotlarini olib kelishga. Endi kelgusida qanday bir rejalar bor bu yerda o'zingiz oldingizga qo'ygan. Axsikentni mana shu qismidan tashqari hozir bundan 3-4 km shimoliy mana shu stadiondan tepa qismlarida o'z vaqtida shaharni ta'siri bo'lgan juda ham ko'p. Hozir juda ko'p aholi murojaat qiladi. Mana yangi Axsik hududida, Axsik qishloq hududida hozir boramiz shu yerga. I mana bu tepa buromatli qishloqlarda mana Mozor ko'hna qishloqlarida, bu yerda Oqova mana shunaqa qishloqlarda aholining uylaridan xuddi shunga o'xshash g'ishlar, xuddi shunga o'xshash qurilmalar chiqyapti. Faqat u aholining uyida yodgorlik bo'lib saqlanib qolmagan. Ana shularni qandaydir saqlab qolib, turizm shunday narsaki, u turi ko'p. Masalan, ichki turizm, arxeologik tarixiy turizm. Bitta xonadonga bitta chiroyli qilib narsani qo'yib qo'ysangiz ham qiziqqan odam kelib ko'raveradi. Pul tushiraveradi, ha, hammasi bor. Ziyorat turizmi bor, masalan chet ellarda mana shunaqa albatta yodgorlik bo'lishi, albatta katta maydonda egallashi shart emas. Kichkinagina bir butkacha qilib, ob-havoni chiroyli mo'tadilini saqlab qo'yib, keladi, ko'radi, "O, mana surat zo'r ekan." Keladi, ko'radi, "Mana ustaxona yaxshi ekan." Lekin atrofida aholi yashayveradi, qaraveradi. Mana shunaqa holatlarni endi aholiga targ'ibot qilib tushuntirish kerak.
Ko'p hududlarda ishladik. Mana arxeologiya kafedrasi ochildi Namangan davlat universitetida. Yo'nalish berildi, magistrlar o'qiyapti. Biz amaliyotda mana shunaqa yodgorliklardan o'tamasak, ularni biz kadr qila olmaymiz, mutaxassis qila olmaymiz-da. Shuning uchun juda ko'p aholi murojaat qiladi. Mana shunday topilmalar bizgidan chiqyapti, ko'ringlar, boshqa qilinglar. Axsikent tarixini yoritishda yana ham ko'plab mana shunday arxitektura inshootlari, moddiy manbalarni ochib berish maqsadimiz kelajakda. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali biz Ko'xna Axsikent shahristonida olib borilayotgan arxeologik izlanishlar va ularning natijalari xususida qisman ma'lumot berishga harakat qildik. Namoyish etganlarimizdan yurtimiz necha ming yillik tarixga ega ekanligini va bu davrda yashagan ajdodlarimizning naqadar zehn zakovatli bo'lganliklarini yana bir karra anglagan bo'lsangiz ajabmas. Istagimiz buyuk tariximizdan faxrlanish hissi va uni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq qalbingizni tark etmasin. E'tiboringiz uchun tashakkur.